Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugun hurmatli tomoshabinlar, haftaning seshanba kuni 18-iyun sanasi 2024-yil Farg'ona viloyati Qo'shtepa tuman Soyba mahallasidamiz. E'tiborlaringizga hurmatli tomoshabinlar, bugungi video roligimizda Faxriddin akamizdan zo'r sigirlar bor. Qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tamiz. Videolarimizni oxirigacha ko'rib, fikr mulohazalaringizni kommentariyada qoldiringlar. Sigirlarni zo'ridan, kirandalaridan ishqoz akalarimiz bo'lsa, behijolat kelaveringlar. Xudo xolasa zo'ri shu yerda akalar. Avlojon, qani? Salomlarga, sog'lig'ingiz. Qalis, yaxshimisiz aka? Nahna ola qalis. Rahmat. Obunachilarni ham tabriklab qo'ying. Nahna ola yaxshimi? Yo'lida xudo xolasa. Mollar qaynab chiqaveradi zo'rlari? Bor, bor, bor xudo xolasa. Yo'q, yo'q. Bor. Mashalloh, turishini qarang. Shikopova bu. Akalar ishqovozlari biladi buni, bolasi ham kakrasni o'g'oz ekan. Xudo xolasa maza qilib boqib yuraman degan akalarimizga uyaltirmaydi. Nechta tuqqan bu? 3-chi bolasi, Avrojon. Mana shu bolasi 3. U shvetmi bolasi? Yo'q, qora. Qora. Juda ajoyib tug'ibdi bolasi, ne yapishni ekan. Dadilgina lekin, akalar kindiklarga tushormagani. Lekin bolasi Tayson aka. Nima deyapti aka bu? Nechta suti bor? Avrojon 25 ta suti bor. Yengil. Ha, lekin bitta ayfi bormi oldi? Bitta yelindan kavraq chiqadi. Suti? Ha. Tortsangiz to'lovdan ham hozir chiqaveradi. Ha, kavraq, mana. Hozir qo'yib qo'yli. Ana sigir. O'sharisini aytib qo'yinglar Avrojon. Mol sotsang, aybini aytib sot degan. Oma lekin to'remcha tushtirmayveradi. 25 ta o'yin sut bas. Mana qarang. Mashalloh, mashalloh. Mol tan joni sog'. Hamma joyida. Bitta qarab qo'ying poshsha. Voy mashalloh, mana mol. Moling bor. Moling bormi? Bor. Kirib rasmga tushadi dedi. Aka. 25 ta suti bor. Nech kunlik bolasi? Bolasi bugun 8 kunlik bo'ldi. Bolasi yelinlar mana. 8 kunlik bo'lgan bolasi. Maşallah. Mana. Qani to'ralasini ko'rsatib qo'yingchi. Mana. Akalar to'ralasidan hozircha bir xil tushadi. Lekin bittasidan. Bittasidan sekinlab qoladi, keyin. Bolasa shu uchimchak ko'rish o'xshaydi. Tuzatib yuborib olamiz? Yo'q, biz harakat qilmadik. Yo'q, u chiqmaydi. Kam keladi baribir. Kam keladi. Eskida. Gapir. Nima deysiz bu narxini? Mo'ldi kalandasi. Endi yuki ham bo'ldi, avror mo'ldi. Ha, tirik vazni ham 700 kilo yon yo'lda. 700 kilodan oshib. Yon yo'lida-da, tevasidami, Alloh alam. Bitta yaxshida bellarini qarang, jonivorni. Bolani qarang, bolani. Bola ham zo'r, sog'lom. Mashalloh, mashalloh. Bitta qarab qo'ying ana bitta. Ana bo'l. Yurgizingchi aka. Nima deysiz buni aka? Avrorjon buni yopishtirib 3.5 yarim berishadi. Xayrini qilaveramiz. Endi to'rusi ham nima bo'lganda 40 million tepasidagi mol edi. Yo'lida qilib sotaveramiz Avrorjon buni. Baland aytib buni 39 40 demaydi, 35 yarim xayri bor Avrorjon. Behijolat mol. Molni 700 kiloning tepasida tirayapsiz mol. 40 milliondan kam aytiladigan mol bo'lsa ekan lekin. Kami, bo'lmasa 45 aytiladi Avrorjon. Avrorjon bo'g'ozida 42 million berilmaydi. Aslida. Endi peshanadan. Hop, peshana. Nasbaganda. Ha, ketiga sotilyapti akalar. Ketiga sotilyapti. Lekin to'rimcha, beshimcha mol sutini beraveradi. Endi biladi ishqozi buni. Buni maqtolmaylik. Dehqonni kuydirish bastada akalar, hozir soqsangiz, to'ralasidan ham chiqadi sut. Ha, kamroq chiqadi. Kamroq. Misol uchun, narigilardan bir kunda misol uchun 8 litrdan bersa, har bittasi u bermasligi mumkin, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. 2-3 litr beraveradi. Ha, o'shanchi kam. Hol 3 hamchakka olishaversin deyapman o'shanchi. Hozir Avrojon bu mol 45 millionga sotaman. To'rimcha. Butun bo'lsa-da. To'rovsi bo'lsa, endi hozir 3tasi. Hozir 3tadan ham lekin sutni ko'p beradi. Avrojon buni endi biladi. Chorvani moli. Buni maqtorganim bilan mashim mol Avrojon. Buni boqqan odam biladi qanaqaligini, e'tiborini, hamma yo'g'ini. Sog'lom, bir joyda turgan mol. Jonovor. Hamma o'kigan. Ammo sog'imlar o'ta ham go'zal. Yelinlari yumshoq Avrojon. Mol duxi baland.
Haqiqiy mol. Orqani ko'rsatib qo'ying. Mashalloh. Bu karobkani oling mo'g'i. Karta o'ynab o'tirasizmi? Tepasi chiqib. Yo'q, men karta o'ynamayman. Zo'r ekan mol. Barakasi bersin. Ana pullari ham bitta yish ham zo'r. Hamma o'zoydi. Mana chiqaraman. Ana sigir. Qani, qacha chiqib qoldi? Voy jonova. Sirjida qarang, bu o'rgatib degandek. Bu men degandek aror. Qarang, men simaydi ekanda, uncha nima ana bu? Bu karanda molda, bu 100 ta mol desa karanda bo'lib yurgan mol. To'da boshi deydimi, nima deydi? Gap yo'q. Molni zo'r ekanlar. Xudo xolasa, lekin molni ishqvozlari biladi bu molni. Dehqonda bo'lsa ham hamma yozyapti, dehqonning o'zida bo'lsa ham 45 million deydi mashq holatga. 45 million deydi. O'maligi yana 2 ta 3 ta bo'z yo'g'ini qo'shib bersa ham biror 2 ta. To'ydiraveradi yana. Sut qalay jirnisi? Zo'r jirnlar. Seriozmi? Ha. Bu molni rossiyskiy molni tozasi mana shu bo'ladi. Bolasi ham lekin tonnali bo'ladigan variant bo'lsa. Bolasi ham buqacha. Halol bo'lsin. Olib ko'ring narigisini. Hurmatli tomoshabinlar, ikkinchi qoringa simental sigirda zo'r novot rang degan akalarimizga mana bolasi shu 30 tada bitta tug'iladigan variant bolasi aka. Mashalloh, mashalloh. Ikkinchi qoringa deyapsan buni? Ikkinchi qoringa birojon 25 ta bolasidan tashqari sut beryapti. Voy, bolani qarang. Bolasidan tashqari 25 litr suti bor. Yaxshi bo'lsa beraveradi. Yaxshi bo'lsa beradi. Bo'ylari ham 1.50. Ekkaningni o'rasan deb qarab turaveradi, to'g'rimi? Ha, ha. Bersa beradi. Bermasa bermaydi. Mashinaga benzin quysiz yuradimi? Yo suv quysiz ham yuraveradi. Elektromobil bo'lsa shunda ham yuraveradi. Elektromobil bo'lsa, o'sha to'k bo'lsa yuradimi? Gap yo'q. To'k yemni berish kerak. Ha, yem bermasangiz bo'lmaydi. Bolasi zo'ridan novotrang akalar. Mana ko'ringlar. Ikkinchi qoringa. Voy, voy, voy. Ketdi bolasi. Sigir ham onasi ham bolasi ham janob. Agar 2 olsa, 2 uni. Ha. O'zbekiston bo'ylab qilib beraman. Butun O'zbekiston bo'ylab. Xorazmli akalarimga ham. Gap yo'q. Samarqandli akalarimga ham tushuradi. Qashqadaryoli akalarimga ham. Mol istoriyasini ber. Sog'lom. Ha. Oyoq qo'llari ishlanmagan. Tuyolari. Akalar, bitta narsani aytib qo'yay, 10 ni kelganda, simental Sementalda ham 32 dan ortiq turi bor. Buni yelanini ko'rib kam sut beradi ekan demanglar. Ichidan sut beradigan variant. Sutini kam o'lcha beraverasan aka. Ha, o'lcha beraveraman mana. Chotiga sig'may yerga tegadigan bo'lgan bilan sut bermasligi mumkin. Ha, to'ppa to'g'ri gapingiz. Sinab olaveradi. Nechta sutga? 25 taga olishaversa avrojon. Bolani ovasi 25 ta turibdi ikkinchi qoringa. Aka, bizda chiroyli qilib gapiring. Bo'ladigan qilib. 40 ham demaymiz. 38 ham bor. 36 yarim kami bor, birodar. Xayrini qilib beramiz. Dastabga O'zbekiston bo'ylab ikkita olganga. Dadil-dadil o'tib berasizmi? Beramiz. Narxlarni kelishtirasiz, xudo xolosa. Narxlarini kelishtiramiz. Akalar, mana ko'ringlar, xudo xolosa, molni gaz ham uzun bemalol maza qilib sog'ib foydalanaverasizlar. Simentalni novot rangli, noyabdan. Mana kallasi kichkina sut beradi, ammo. Ha, mol o'zimga ham yo'q. Sportivniy mol ekan. Kuraydan sal oz. Endi oltinsiga harakat qilyapti. 5 ta bo'lgan. 5 ta kuraydi. Mana bolasi sog'lom. Olib kiravering aka, sog'ib ko'rsatib beramiz. Narxlarni aytdik. Halol bo'lsin. Kamaytirib yo'lidan qilib ha aka. Ha, yo'lidan qilib. O'tgan safar yumorlamiz ham sotdi abrojon. Gap yo'q. Baraka. Tayyor bo'lganlarni chiqaryapti, sabrojon. Ha. Bexijolar. Gap yo'q aka. 90 kodi bilan 583 500. 90 kodi bilan 560 84 91 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Mana molni zo'ri. Hurmatli tomoshabinlar, mana sigirlarimizni iydirib sog'ib ko'rsatib beriladi. Ko'rasizlar? Ma'qul ko'p bo'lsa bexijolar savdo qilaverasizlar. Aytilgan narxlarga sotilmaydi savdosi bor mollar. Bo'limiz ish qilaylik. Gap yo'q. Akalar hozir sog'sa bo'ladi, to'ra lastadan tushirar ekan. Hali dehqon hozir kam akalar xolos. Ha.
aparat çıkıp ya, tuşa inen onu. Ha. Bana işte doğru olur aparat. Yolda sol sıra. Köş kaytayıp duruşun ama. Yaşla putayıp koyalım. Ketti bana. Yani kolu savar olan. Kolu da savar mı? Kolu da savar olayım. Kolu da savar mı? Kapıda. Bakalım zor. Kuş düşünün kanan ya. O benim iyi yaptı. Ne madis? Bakalım zor. Takır da beri basın. Ne madis asmanlar ki ahlından ki? Terit saman ya. Saman terit. Atalekçe. Etele içeri. Somon terit etele. Ekele malımızda boyu belen. Cebru ellik desey bu meydu. Bro 45 tiyo esti mal. Daha nasıl? 15 tane yerine. Spartivini mal eken. Spartivini ekele. Spartivini. Uca yelini çatı gel sakma gel malı üstünü beri olay eken. Evet abone ol. İmkoniyatdan kelib chiqib, ha? Yo'lidan hayrani qidiraman, dastagilarni qidiraman. Yo'q bo'ladi, Allohga. Uzumlarga ham rang kirishni boshladimi? Ha, o'z bo'ldi. Yo'qcha bo'ladi, Allohga, yo'qcha bo'ladi. Hozir videodan uncha ko'rinmaydigan darajada rang kirish boshlabdi hozir. Gel abi sigirdi iki kişilik tabandan soğuk vardı bana. Sütünü kaymağı zor ha? Sütünü içeri beden diye tekele. Uzunlu gidin kaynağım oğlum metre boyu. Köş kaytarıp duruşun abi mal. Mal zor yakın hakikaten. Kolursun kolursun. Yine sütü bu. O da 14 litre çevirdi ha? Ha. Sütü bu. Küp böyle o şu an. Bu tarafı durun. Eh. Yılda geçecek ekeler 25 litre sütke verilir ki. Bu tür tüyü mü kalem o kalem? Tip tip bezi var bu. Kalem tip bezler böyle bir tüyü var. Kalem yani. Yengil yengil sağ var. Ha burası ya boyu var. Gep yok. Mal zor yakın hakikaten. Ahlındaki hemiz böyle sağlık döşerdi bunu bana. Kaçta aparatman teyi savar eken seke? Şovalar yan zor eken ama aldı. Zor da şovas. Karan kim oylu oğlum her şey? Toldura var şimdi. Hoca avrocan sütü yakışım. Neç günlük bunu balası? 10 günden oldu. O da kızı kıçım ha sütü ne? Yok oluydu cırı yak. Siper akını yaptım. Siper akını yaptım. Akını yaptı. Dur. Tüyoğlar gene metbor benim nakede. Daha olsa mal yaşı yakın. Şof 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 ha canım. Bol dakika canım olur. Bolaya mevcut 3-4 litre sütü tuymasa gerek. Yok yok yok. Berekasimiz. Paqirni qo'ying. Juda katta paqirni olibsiz aka. 15 tali. Ana chirini ko'ring. Voilà.
Sir sigir bu so'ragan ekanlarimizga mana ham chet tomonlar ichidan berar ekan da Alvar bey. Tomiridan kelaverar ekan sut. Kelishaversa Avrojon qilib beramiz yo'lida hali Xudo xolasa. Yemoq ichmoq sog'ligiga garantiyasi bor. Garantiyasi bor. Kelishaver. Gapir.